다 학생들에게 안녕하세요. 저는 존입니다. 자, 그럼 새로운 문법 수업을 시작하면 돼요. 오케이. 이제 부근기 그라마티카면서 만나서 그라마티카 애견 여러분, 애트버베링, 은, 는, 을. 저때 특별하면 뭐 그라마티카면서 yodlashingizga e'tibor bilan o'rganishingizga nima qilyapman, chaqiryapman, sababi bu grammatikadan katta-katta grammatikalar yasaladi. Bu grammatika juda ko'pchilik grammatikani negizida kelib yordam beradi to'g'ris. Bundan tashqari gaplarni ichida keladi. Mana shunaqa kichkinagina grammatika bo'lgan bilan ma'nolarni juda katta o'zgartirib yuboradi. Va bundan tashqari yana bitta tomoni bor. Bu grammatikani ma'nosini to'liq, joy-joyida, chiroyli biladigan inson anchagina kam. Va bu grammatikani o'rgangan ayrim o'quvchilar bor, har xil ma'nolarda, har xil joylarda ishlatilishlarini to'liq bilmagan holda o'rgangan o'quvchilar ham bor. Ular o'zlari o'rgangan vaqtda to'g'ri o'rganmaganligi uchun anchagina qiynalishadi. Biz o'shalarni yo'q qilish uchun sizga eng ixchamlashtirilgan va to'liq ma'noni beradigan misollar bilan chiroyli qilib tushuntirishga harakat qildik. E'tibor beramiz va yaxshilab fokus bilan o'rganib olishni tavsiya qilaman, yo'q. Demak, boshlaymiz. Bu grammatikamizda nima? Har bir gap so'z turkumiga qo'shsak bo'ladi. Yong-yongsaga ham, yongsaga, tongsaga uchalasiga ham qo'shsak bo'ladi. Biz birinchi sizlar bilan tongsaga qo'shilgan holatini ko'ramiz. Ya'ni tongsa nimaligini bilamiz. Fe'l so'z turkumiga qo'shilgan holatini ko'ramiz. Biz buni fe'l so'z turkumiga qo'shib ishlatganimizda bu qo'shilgan fe'lni zamonlarini aniqlab beradi. To'g'ris, zamon qo'shimchalari deb shuning uchun yozib qo'ydik. Xo'p. Har birini alohida rang bilan belgiladik. O'tgan zamon bu rangda, hozirgi zamon bu rangda, kelasi zamon bu rangda. Va bu rangga e'tibor bering, pastda kelasida misollar keltiramiz har biriga alohida tushunarli bo'lishi uchun va o'sha gapda ham bu grammatikalar mana shu rang bilan ishlatiladi. O'shandan sizga o'rganishingizga anchagina poddershka bo'ladi, chalkashib ketmaysiz degan ma'noda mana shunaqa qildik. Xo'p, yorobun zamonlar. Demak, o'tgan zamon bo'lganda gan, hozirgi zamon bo'lganda bo'layotgan, kelasi zamonda bo'ladigan shunaqa ma'nolarni chiqazib beradi. Misol uchun oddiygina bitta tushunarli bo'lishi uchun misolni misolda ko'rsatib beraman. Oddiy moqdan olaylik. Hamma biladigan fe'l. O'tgan zamonda bo'lsa mogun bo'ladi. Hozirgi zamonda bo'lsa mognin bo'ladi. Kelasi zamonda mogul bo'ladi. Tarjimalari yegan, yeyayotgan, yeydigan. Mana yorug'i bo'ldi. Fe'lga qo'shsangiz bo'ladi ekan bu grammatikalarni. Uchalasini uch xil zamonda ishlatilish uchun. Va har biriga chiroyli bittadan yomon ko'rsatib beramiz. Demak, yomonni ko'ramiz. Birinchisi Odisan undan farq ibosi. Kecha sotib olgan krossovkamni kiydim. Qachon olgan? Kecha olgan. Nima qilgan? Sotib olgan. Qo'shyapmiz fe'lga. Zamoni o'tgan. Qaysini qo'shdik? Nini qo'shdik? Mana hamma qoidaga javob beradi. Mana shunaqa gaplarda bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Va ikkinchi misoli. Chukurul char hanin uriya adriyo. Futbolni yaxshi o'ynayotgan bizning o'g'limiz. Ranglarga e'tibor bersangiz, grammatikalarni yuqoridagi iminni qaysi grammatikani qo'shganimizda rangidan ajratib olsangiz bo'ladi. Demak, futbolni yaxshi o'ynayotgan mana bu va mana bu o'ynayotgan bizning o'g'limiz. To'g'ri, endi stadionda o'tiribdi, fanatlar o'tiradigan joyda ota-ona qaysidir bir bola borib gol urdimi, bilmadim, tam shunaqa ish bo'ldi-da ota-onasi maqtanyapti yonidagi o'g'il anaqaga odamlarga. U ana u yaxshi o'ynayotgan bizning o'g'limiz. Jarayon qachon? Jarayon hozirda bo'layaptimi? Bu ota-ona hozir mana shu narsani ta'riflab beryapti. Ya'ni hozirda davomiy zamon bo'lib ketyapti. Hozirda davom etyapti. Xuddi mana shunaqa ma'noda shunaqa fe'llarga qo'shilib, mana shunaqa gapda ishlatsak bo'ladi ekan buni. Va keyingisi, endi qaysi rangidan bilsangiz bo'ladi, kelasi zamondagi ma'nosiga bitta gap tuzamiz ekan. Mute yigi hal maral yuoya heo. Sahnada aytadigan gapimni yodlashim kerak. Demak,
shoshilganga qaraganda ertaga spektaklimi sahnasi bor ekan, o'sha sahnada gapiradigan, aytadigan gapini yodlashi kerakligini ta'riflayapti bu. Mute sahna spektakllar shunaqa jarayon dekoratsiyalar bor joy, o'sha sahna mute deyiladi. Yegi hada gapirish, o'sha fe'lga qo'shyapmiz bunda ham. Qaysi grammatika qo'shilganiga e'tibor bersangiz, l ni o'zini qo'ydik. Chunki patchim yo'q edi yegi hadada. Xo'p, yorobun. Ko'rdingiz mana? Nima? Gaplar turtganimizni, qaysi holatlarda ishlatganimizni. Endi nima qilamiz? Endi qolgan ikkita gap turkumiga ham bittadan misol ko'raylik. Ma'nolarini qiyong-yongsiga qo'shamiz ekan, in nini qo'shib foydalanamiz ekan. Bu grammatikalarning ichidan qiyong-yongsaga ishlatmoqchi bo'lsak, mana shuni olib ishlatsak bo'ladi. Miyongsaga ishlatmoqchi bo'lsak, mana shuni olib ishlatsak bo'ladi ekan. Miyongsaniki hozirroq o'zgaradi, chunki bu ot baribir in iga o'zgaradi. Xo'p, yemon ko'ramiz. Wang nomu arumdaun kriminida. Wow. Wow, bir nimani ko'rganingizda zo'r bo'lsa, wow deysiz-u, o'sha koreys tilida wang deb yoziladi. Wow, juda chiroyli bo'lgan rasm ekan. Bo'lganini nega qavs deb yozdik? Chunki bu ma'noda bor-u, talaffuzda yo'q. Yozilishda yo'q bo'lgan so'z hisoblanadi. Ya'ni ganligi, gan borligini sizlarga ko'rsatish uchun qavs deb yozib ketdik. Aslida bu yozilmaydi. Wow, juda chiroyli rasm ekan deb o'qib ketiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz. Juda chiroyli rasm ekan o'qib ketiladi, bu yo'q. Endi ma'nosi bor, mana shu narsa koreys tilida yozmoqchi bo'lsangiz, albatta bu yoziladi, ya'ni arimda un bo'ladi, un yoziladi. Rangidan ko'rsangiz bo'ladi, yuqorida qaysi grammatika bilan yozilganligini, ko'rdingiz, ikkalasi bir xil grammatika, bir xil rangda yozilgan qo'shimchalar va keyingisi. Palsimnyonin harmoniga to'ra kashisyo 80 yoshli buvim olamdan o'tdi. Endi bu yerda in qo'shildi. Miyongsaga va 80 yoshli bo'lgan, bu yerda ham o'sha qavs ichidagi so'z bor, lekin ma'noda bor faqat. 80 yoshli buvim olamdan o'tdi. Mana shu shunaqa holatlarda in nima ishlatsangiz bo'ladi ekan, yorobun. Mana, umuman qiyin joyi yo'q. Umuman qiyin joyi yo'q. O'rganishingiz uchun eng qisqartirilgan, eng tushunarli bo'lgan, eng oson holatda sizlarga taqdim qildik. Foydali bo'ladi deb o'ylaymiz albatta. Mana shu grammatikani ko'rib chiqdingiz siz bilan. E'tibor bering, balki siz ham oldin o'tgandirsiz, ayrim joylarini bilmassiz. Albatta bu sizga ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Chayorobun, onun sobi tinmayo, tam sobkaji, anyohi keseyo.